Zolim. Ostonim. Vo! Vo! San'at asari. O'xshatibdi qoyilman. Suratchiga ham 5 ketdimi? Qanaqa o'xshatgan? Voy, qo'yil. Bobir? Nima qilib tursan bu yerda? Assalomu alaykum. Hamma seni qidirib yuribdi-yu. Voy, rasm toshiq qilsan. O'xshatdi-da, chiroyli chiqibdi. Juda ham. Chiroyli. Ho. Chiman san menga unaqa qarayapsan? Ha? Sen hech narsaga? Sen xil. Men o'xshatsam shunga. Voy, o'xshamaysiz-ku. Men o'xshamaysiz. O'xshamaysan dema menga, tushundingmi? Sen rasmingni ko'rsating-mi? Mana rasm, mana qaraqa chiroyliligini. Mana mana. Mana emas. Sen rasmin chigirchi. Yerda. Mana mana mana. Sochiq. Oy. Dadasi. Har tugul cho'miltirib oldiga. Tishimni yuvmadinglar. Yuvamiz. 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 Voy, bu rasmlarning chiroyliligini. Go'zal. San'at asari. Buncha chiroyli bo'lmasa. Barbir eng chiroylisi o'zimmi? Chiroylimush. Qayerda yuribsan? Maktabda. Shuncha paytdan beri maktabda yuradimi? Qara soatda. Kechgacha dars bo'ladimi? Adarostan darsdan ko'rmayman. Aldoqcha. Kundaligin joydami? Ha. Qanochi. Maktabda deydi-ya yolg'ondan. Dedi-da, maktabda. Bola qol tez, bol. Tez, tez. Nima gap o'zi, dada? Ajibtar. Nima ekan, nima ekan? Ish narsa. Xudoga shukr, bekitganlarim joyida ekan. Nima dada?
Ha, otog'i. Qani, ko'ring. Sizga bir shirinlik beraychi. Ah, otog'im. Tushdimi? Ha, ichasan? Ichaman seni bermayman. Ana. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi qol. Men maktabga ketdim, maktabga. Hayır. Soatda deb. Uxlayman. Hozirgina uxlasa nima qildi? Shu desa, kecha uy vazifasini qila olmagandim. Uy vazifang berdi. Uyga vazifa yo'q. O'char aralashma. O'zing o'char. Yo'q dedim-mi, yo'q. Hoy, men senga aytayapman, jim o'tir. O'zing jim o'tir. Nuqul ko'charganing ko'chirgan. Uyga vazifalar kim yo'q? Do'stlar, ko'p gapirma. Nodir ko'chirmachi. Nodir ko'chirmachi. Sal shu mahmadona bo'lib ketdi, mana shu. O'zing mahmadonasan. Qo'lingni ko'tarma, oyog'ingni sindirma. Qarab tursan hali. O'zing qarab tur. Aralashmay tur. O'zing aralash quralash qilmay jim tur. Xullas. O'zing qal. O'zing qal. O'zing qal. Jim o'tir. Ko'chirmachi. Nodir ko'chirmachi. Endi qarab turgansan. Esingdami Alisherman? Rasa san uyingga. O'ringlar. Yong'olar. Rasa oborardim. Maza qilib yerdi to'tqush. Esingdami? Berardim. Rasa olib ketardim. Yo'q. Endi yo'q. Oy, nima degani bu? Bola, hazillashma, nodir. Uyga vazifa bor. Bor uyga vazifa. Alisher, ber uyga vazifani. Ber. Ber dedim.
Alaqa. Doim qizg'anaverasan, qizg'anaverasan. Nodir bir qopib qo'y uyga. Bo'ldi. Esga chiqmasin.